Mana biz hozir yangi uyda bitta obzor qilamiz. Ko'rib chiqamiz xonalarni, proyektlarni. Mana katta hol. Кухня тоже. Bu bitta. Bu ana hojatxona. Alg'ilish bo'lmaydi. Ana gapni, endi ana. Mana tualet. Zamonaviy tualetlar. Вот это. Sauna kabina. Yana bitta xona. Bu mehmonxona ham xola? Mana mehmonlarimiz uchun mehmonxona. Yorug'ligi yaxshi, uzunligi eni mana. Endi ikkinchi etajga chiqamiz. Tayrimli ekan, oyoq juda bir zo'r bo'lib chiqqan ekan. Men tayinib ketadi deb o'ylabman-da. Yosh bolalarga ham qulay ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Qani ikkinchi etajdan ko'rar ekan. Qaysi tomondan boshlaymiz ko'ramiz? Keling. Bu? Ha, keling. Mana kay. Keling. Erta bilan istaratkalar. Bu xona bu tomonda ham bor. Bor. Bu chorlana ikkovniki. Nasmina, Yasmin. Osh bo'lsin.